Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning chorshanba kuni, bugun 8 may 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanidamiz. O'sha Qo'shtepa tumani Qumtepa Taxta bozorining yonidamiz akalar, o'sha Hasanboy ukamizni ustaxonalariga kelganmiz. Ko'chma qo'yxonalar akalar, polli qo'yxonalar va o'sha polsizdan ham bor, yangiliklar xudo xolasa bor ekan, inshaalloh chiroyli qismga qilib beramiz. Puli yengil, qulay akalar, dastavkalari xudo xolasa Vodiy bo'ylab va Toshkent, Qo'yliq va Jizzaxgacha, xudo xolasa Samarqandgacha dastavkalar yo'lga qo'yishibdi. Narxlari xudo xolasa o'ta qulay narxda. Materiallar konteyner materialdan ham bor, turbadan ham qilingan, zakazga qarab hamma materialdan chiroyli qilib qilib berishadi. Shuni sizlarga chiroyli qilib syomka qilib, narxlarni yorishga harakat qilamiz. O'zlari ustakilar. Birovdan, ustadan olib turib, yo'lni bo'yab qo'yib sotishmaydi. Haqiqiy o'zlari usta, o'zlari sivorgan, o'zlari terishadigilar. Mana shular sizlarga qo'ldan kelgancha batafsil yorishga harakat qilamiz. 2 ta qo'ydan boshlanadi. 2 ta va 3 ta qo'ydan ortiq bo'lgan qo'ylar sig'aydigan qo'ygataylar ekanlar. Yerdan ko'tarilgan variantlari polligi bor, polsizi bor. Biz hammasini batafsil tushuntiramiz. Manzilimiz to'liqroq aytganda, mana bu hozir chap tarafimiz Satkek kuri deydi. Mos bor, mana mosdan shunday tushganingizda birinchi o'ng qo'ldagi poworotdan o'tganingizdan keyin mana shu joyda joylashgan. Bu tarafi Taxta bozori bo'ladi. To'g'ri bo'lsangiz 1 km'dan keyin Qumtepa kuriga boradi. Qumtepa kuridan kelganingizda chap qo'lingizda, Satkek kuridan kelganingizda o'ng qo'lingizda joylashgan. Mana shu yo'lni bo'yida o'zi qo'yxonalar ko'rinib turibdi. Kelib, ko'rib, savdolashib olib kelsangiz ham bo'laveradi. Yoki bo'lmasa zakaz bersangiz, xudo xolasa yetkazib berishadi. Qanday bo'lmasa ham like bosib, akalar qo'llab-quvvatlab turasizlar, iltimos guruhlarga podpisa qilasizlar, chiroyli qilib Hasanboy ukamizdan narxlarni yana bir qator yoritishga harakat qilamiz. Oldin bu joydan 3-4 marotaba chiqarganmiz. Buni xolasa ishlar yaxshi puxta. Mana turbalardan qilish ustini xolasangiz mana bunaqa shifl turnikani qilib yopib berishadi. Xolasangiz ochiq qilib berishadi. Xohlasangiz mana bunaqa yerga qilib berishadi ekan mana polsiz variantidan. Xullas hamma variantidan qanaqa sizga razmer kerak bo'lsa hammasini qilib berishadi. Bo'lmasa syomkamizni boshladik. Birodarlar, syomkamizni boshladik. Birinchi mana shu yangicha o'sha nimadan bo'lgan, turbadan bo'lgan nima deydi? Yerda boqiladigan akalarimizga tavsiya qilamiz. Biroq shundan boshlaymiz. Hasanboy, assalomu alaykum. Hasanboy, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi-ka? Charchamasdan olyapsizmi? Rahmat, Allohga shukr. Assalomu alaykum, bozor olaman. Podpischilari hamda musofirda yurgan birodarlarimiz uchun. Xudo xolasa bugun yangi yillarimiz ko'p. Xudo xolasa. 2024-yil 8-may sanasida ishlayapti to'g'ri. Videomiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa bu galgi videomizda ko'pchilikka manfaatli video bo'ladigan umiddamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Endi to'yxonamizni avzoni boshlaymiz. To'yxonalar xudo xolasa turbadan ham boshlabsiz-da, biz bundan zakaz tushyaptimi bundan turbadan? Zakazga tushyapti o'zimiz. Marg'ilonga zakaz tushgan ekan. Marg'ilonga, ha? Endi buni stokalari 32-ga 20-likdan terilgan. Baquvvat bo'lar ekan-da bu, ha? Baquvvat bo'ladi. Kontenerdan ancha keyin chiroyli ham chiqar ekan-da bu, ancha, ha? Sifatiga ham, baquvvatligi ham kafolatdan garantiya beriladi. Endi bu to'yxonamizni uzunligi 5 metrga 1.80. 8 talik sig'am o'shanda? O'shanda har bitta xonasiga 3tadan 12ta to'y sig'adi. 3tadan sig'adi, 12ta. Endi bu qo'yxonamiz 4 xonali hozirgi. 4 xonali, bitta, 2ta, 3ta, 4ta. 125 dan bo'lib qo'yilgan. 120 har bitta xonasi 125 dan. Har bittasi 125 dan. 125 dan bo'lingan ekan, ancha zo'r ekan. O'shilar, o'shilar. Bu polsiz variant yerda. Yerda boqaman deganlarga, ha? Zakaz beraman deganlarga. Bu nimasi, qanaqa bo'ladi bu? Razbornimi bu, Hasanboy? Yo'q, razborni aka. Tomlari olinadi. Tom olinadi. Chachib yig'iladi. Chachib yig'iladi, ha? Endi bu nimasi narxi aka? Xo'p. 5 million so'm chiqib berilyapti. Chiqarilyapti. 5 million. Dastavkasi qaytdan qaygacha bepul o'shaning ichida. Dastavkamiz. Xudo xolasa Qo'yliqqacha edi. Endi Toshkent bo'ylar. Ha. Sirdaryo, Jizzax, Samarqandgacha yetkazib berish dastavkalarimiz bepullarning bo'ldi. Shuning ichida bo'lib qoldi, ha? Klientlarimizni iltimoslariga binoan Xudo xolasa. Dastavkangiz Samarqandgacha bo'libdi-da, Xudo xolasa. Xudo xolasa mana Samarqandgacha kelgan. Samarqandgacha bo'ldi. Mana akalar buni bularni razmerini yana kichkina katta qilib, klient zakaz qilib o'zgartirsa bo'ladimi? 3 xonalidan boshlab 6 xonaligacha
Agar obshichdalik bo'lsa, 1.5 metrlikdan boshlab 6 metrgacha teraveramiz turbalikdan. Turbaliklarda. Buni tomsiz variant qanchaga tushadi? Bu 5 million deysizmi? Bu hozir 5 million. 5 million tomsiz variantidan bizdagi qibeyiz qancha bo'ladi? O'zini kelishamiz aka. Hisoblanadi, ha? Hisob kitob qilinadi. Hozir mana shu turishi, ramkasi bilan 5 million so'm. Mashin listi yo'q tomda. Listi yo'q. Profilasini qo'yib beringlar, u ham hisob kitobini qiladi. Endi bu ikkinchi qo'yxonamiz. Bu ham turbadan terilgan. Turbadan terilgan. Tomlari bilan polli qo'yxonamiz. Bu pollari sasnadan bo'ladi-a? Pollari sasnadan aka. Pollari keyin yechilib olinadi aka, qanday qilib boltga ekanlik qilingan, o'sha yechib olinadi. Pollarning orasi necha qo'yilgan Hasanboy buni? Pollarning orasi hozir 2 sm zazori bor. 2 sm zazori bor. 2 sm. Axlat to'qanib olmaydi. Yerdan ko'tarilgan nimasi qancha buni? Hozir 50 sm. Yerdan polgacha 50 sm, ha? 50 sm balandlikda. Bu ham 5 metrli shakl-a? Bu ham 5 metrga 180, razmeri 1 xil. 5 metrga eniga 180 bo'ladi, razmeri 1 xil. Tomli varianti. Tomiga stiklovata qo'yildi, mana nima deydi? Falga qo'yilgan. Oxiri ham obshik ana buni qo'zi boqay deganlarga juda zo'r tushadi-ku. Bu qo'yxonamizdan ko'pchilik zakaz qilgan 5 metrlidan. Ayniqsa o'sha Samarqand, Buxoro tomonlardan. O'shlardan zakazlarimizdan bitta namunasi. Xudo xolasa. Bu qancha? Endi buni narxi 6 million so'm chiqyapti hozir. Shu narx payt. Bu narxi 5 million, bu 6 million. Buni ustiga endi shipir qo'yilyapti, poli bor, ha? Ha, shuni esa 1 million farq qilyapti. Hayli, lagerlari ham 32 litr bo'lgan bo'lgan. Tashyalari. Ana, yerda. Bemalol betta 15 ta qo'y turar ekan kerakda, 7 ta 7 tadan, ha? Eshiklari, ochiqlari kirib bemalol. Endi suv qo'yadigan nimalar bor ekan, oxirlari ham agarlar chuqur bo'lgan ekan, katta bo'lgan ekan, qo'zlar tutib tashlamaydi qo'ylar. Qollarni orasi bir xilda olingan ekan mana. Xudo xolasa. 6 million so'm bu dastavkasi bilan Samarqandga yetib boradi. Dastavkasi bilan. Necha kunda yetib borasiz masalan? Necha kunda zakaz ko'payib ketsa bo'ladi? Necha kunda tushadi? Xudo xolasa endi buni dastavkamiz kengaydi. To'plab turib chiqaramiz. Necha kunda? Necha kunda bir? Uzoqlar, voha taraflar necha kunda bir zakaz ajratasiz? 10 kunda bir. 10 kunda. 10 kunda bir chiqarib yuboriladi. 10 kunda bir chiqarib yuboriladi. Xudo xolasa. Endi bu keyingi qo'yxonamiz. Konteynerdan terilgan. Bu konteyner materialdan bo'lgan, ha bular, ha? Konteyner materialdan, bular o'ta baqvat, bilasizlar, вообще. Chirimaydigan variantidan. Ramveri 1.5 ga 1.5 hojada. 1.5 ga 1.5. Kvadrat. 3 ta qo'y, agar kattaroq qo'chqa bo'lsa 2 ta qo'y, yo'qsa 2 ta 2 ta bo'g'a sog'liq ham turaverar ekan, ha? Bu ham polli variant, akalar, 1.5 ga 1.5. Mana kashchaylarni ham ko'rishingiz mumkin. Hamma yo'g'i konteynerdan bo'lgan, ha buni? Hamma yo'g'i konteynerdan. Hamma yo'g'i konteynerdan bo'lgan. Agar tagini ham ko'rsatib qo'y. Bu narx qancha Hasanboy? Bu narx aka 1 million 700 ming so'm chiqyapti. 1 million. Hozir aytilgan narsa oxir narxlar, kelishadigan joylari yo'q, ha, bo'lishida. Oxirgi narx. Oxirini 1 million 700 ming so'mga Samarqandgacha akalar yetib boradi, konteynerdan bo'lgan 1.5 ga 1.5. 3 ta 4 ta qo'zi turaveradi. Kattaroq qo'chqor bo'lsa 2 tasi turadi bemalol. Xo'p, endi bu qo'yxonamiz 3 metrga 1.5 metr. 1.5 ga 3 metr uzunligi, ha? Uzunligi 3 metr, endi 1.5. 6 ta qo'y turaveradi ekan bunda ham. 6 ta katta qo'ylardan. 8 ta o'rtacha qo'zilardan turaveradi. 8 ta o'rtacha qo'zilardan turaveradi. Rangiga ahamiyat bermaydi. Rangini xohlagan rangiga sep berishaveradi. Zakaz berishaveradi. Sep berilaveradi. Ularni xohlashlar. Bu ham obshi qo'yib boqadigan nimaga ekan, bu ham, ha? Bu ham obshidalik. Qancha buning narxi? Buning narxi 3 million 600 ming so'm chiqyapti. 3 million 600 ming so'm. 3 million 600 ming so'm ekan akalar narxi. Nomerlari mana ekranga ham qo'yibmiz. Mana shu nomerlar Hasanboydagi aloqaga chiqa olasizlar. Keyingisi. Endi bu qo'yxonamiz o'tgan yil chiqqan aprel oyida, bilasiz. Trendga chiqqan qo'yxonamiz 4 metrli. 4 metrlik. 4 metrga 1.5 metr o'pishdalik qo'yxonamiz. O'rtasi olinadi bu ham, ha? Bond razborni, ha? Qo'yxonlaringiz hammasi razborni, ha? Hammasi razborki. Ha. Xudo xolasa endi u narsani videoga olib o'zlarga tashlab ko'rsatib beriladi, ha? 4 metrga 1.5 metr. Ha, narxi 4 million so'm bo'lyapti. Narxi 4 million so'm. Oxiri splashnoy. Ichkarisi mayda peregrotkasi olinadi akalar. Ikkala tarafdan suvchi degan joyi bor. Yerdan 50 sm ko'tarilgan. Pollari sasda 2 sm orasi ochilgan. Kela mana. Bu ham konteyner materialidan 4 million so'm ekanmiz, xudo xolasa. Keyingisi bu ham konteyner. Bu ham konteynerdan terilgan aka. Razmeri 225 ga 1.5. 1.5 ga 225. Alohida. Qo'chqorga qo'ygani soliqlarga moslangan. Bu qo'chqor orasi qancha turgan bu yerda? 75. 75 ga 1.5, ha? 75 ga 1.5 bitta qo'yga, bitta bu tomoni ham 1.5 metr. 1.5 metr, ha, endiga,
2 million 600 000 so'm. 2 million 600 000 so'mga kelaman, xudo xolasa. Chiroyli qilib qo'yxona qilib berishadi. Keyingisi 3 xonali bo'ladi. 3 xonali bu. Xonasi 75 sm. Orasi eni 75. 75 ga 1.5, ha? Uzunligi 2.25, eni 1.5. Ha, 3-da, 3-da. Xolasa buni olib tashlasa ham bo'ladi, peregrodkalarni, ha, orasidan. O'rta derishotkalarni olib qo'ysa, 6-ta qo'ysa bo'ladi. Mana mana bu joydan kelar, nimalar chiqadi, olib tashlasangiz bemalol 6-ta qo'ysa bo'ladi. Tagi lisan qo'yilgan ekan, ha, buni, ha? Tunukasi ham bor, tomi ham bor, xudo xolasa, zakasi. Tomi ham bor ekan. Bu tunuka nima qo'yilgansa, go'yinga oldiga tushadi, tozalashingiz osonroq. Mabodo orqaga tushadigan qilib beringsa, u tarafga ukulon qilib beriladi, ha? Hayli tunukani ham orqaga oldiga deysiz. Farqi yo'q, beradi. Zakasiga qarab beradi. Qancha buni narxi shu turishi mashina? Shu turishi komplek 4 million so'm bo'lyapti. 4 million so'm. 4 million. Shu turishi komplek agar 4 million so'm. Dastlabkasi ham ichida bo'lyapti. Agar vodiy bo'ylab Toshkent, Navoiy, Samarqand, Jizzax olib borib beriladi, agar. Zo'r ekan mana shu ham. Keyingisi endi Zangori, rangiga agar o'xshagan, aytib olaymiz. Yashilidan. 6 xonali qo'ymoqlar bu. Xonasi 75 da, uzunligi 4.5 metr, eni 1.5 metr. Orasi 75 dan. Orasi 75. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta qo'yga mo'ljallangan ekan, ha. Peregrodkalar olinadi bunda ham. Hammasi. O'p chiqib yuborsa ham bo'laveradi. O'p yig'ilib yuborsa ham bo'laveradi. Tomlarda mana balgalar qayilgan, qatirilgan. Balgalar va tepasi kundagi ekanlar. Bunda xolasa zo'r chiqqan ekan bu ham. Xo'p, endi yana bitta narsa tushuntirib o'taman. Mana shu ikkita oxirligimiz 2 million so'm chiqyapti. İkide oxirligi. İki xonaligi 2 million so'm chiqyapti. Endi buni 4 xonaligi ekan, mana shu yerkacha. 4 million so'm bo'lyapti. 4 million so'm. 4 million so'm bo'lyapti. 6 xonaligi qancha bo'lyapti? 6 xonaligimiz tomi bilan bo'lsa 6 million so'm. Tomi bilan bo'lsa 6 million so'm. Mana, agar xolasiz 2 xonali zakaz bersiz mumkin ekan, xolasiz 4 xonali, xolasiz 6 xonali. Mana shu 6 xonaligi mana shu holati tomi yopilgan, palga qo'yilgan 6 million so'mga yetib boradi uylariga. Ha, xudo xolasa, ha. Toshkent bo'ylab Samarqandgacha bor. Dastlabki aytilgan joylar o'sha yergacha bepul edi. Qolgan joylarga olib boriladi agar faqat kelishilgan holda. Kelishilgan. Ha, xudo xolasa. Endi bu qo'yxonamiz hoj aka. Ha. 2.40 uzunligi, yana 1.5. 1.5 ga 2.40. Bunaqasi 2.40, ha? Ha. Xo'p, xonasi 60 sm da. 60 sm. 4 ta qo'yga moslangan. Bu zakaz noy bo'lgan. Joylarga moslab yasab berganmiz. Eshiklari orqa tomonda. Oxirlari olinmaydi. Ha, bu zakazga yasalgan-da. O'shancha 60 dan kichikroq, ensizroq qilingan ekan-da. Zakazga qarab, misol, o'sha 75 dan 1.5 metrgacha qilib berilgan. Keling. Mana aka. Buni o'sha akamiz zakaz joyiga qarab turib, razmeriga qarab turib, 4 ta qo'yga mo'ljallab yasab berdi deyishgan ekan mana. 4 ta qataylik. Xullas razmeriga qarab yasab berib yurasiz ekan-da. Razmeriga qarab turib yasab beramiz. Yasab beriladi. Endi hozir buni qomi ramkasi bilan 3 million so'm bo'lyapti hozir. Mana shu, ha? Mana shu turishi 3 million so'm bo'lyapti. Ramkasi bilan 3 million so'mga kelib bo'lyapti ekan mana shu qo'yxonamiz buni. Xo'p, xudo xolasa. Endi nima bo'lsa, mana shu qo'yxonani bir chashib bersak, bo'laveradi. Nima bo'lardi oxirida? Bo'laveradi. Mana qanday sochilishini ko'radik, ha? Xudo xolasa, layt tirsilab turinglar. Sochib berishdan maqsad akalar shu ko'rish odam nimalarni tushunishi uchun qanaqa sochilar ekan mana. Bir kishi, ikki kishi biz olib qo'ysangiz bo'ladi aka mana. Peregrodkalar olinadi, oson akalar. Boltga aka ishlamaydi, Hasan bo'l bunda, ha? Kuluch, kuluch. Kuluch hech narsa ishlamaydi akalar, prosta. Mana bunaqa chiqadi. Shotkalarimiz balandligi 90 sm, turbadan terilgan. Turbadan, ha, 90 sm. 90. 90 sm. Yo'q. Qolma mana akalar, hech olinadi. Qo'yxonaning sochilish jarayoni akalar. Tez tez ders ders qilganda sochilib ketadi akalar. Turbalardan qilingan bo'lgan, yaxshi udo. Gap yo'q. Bizni ustalarga bitta layk bosib qo'yinglar akalar. Ishlariga layk bosinglar, qarang ana. Tomni olib qo'ysangiz bo'ladi akalar, addenlar qilaman, qarang. Buni aqabaqa olib ketishda bemalol Isuzuda yuklab chiqa oladi. Mana, mana keling. Hasan bo'y, bu yuklab jo'natishda Isuzuda boradimi bu? Yuborishda Isuzuda ketadimi? Bu ham Isuzuda ketadi. Isuzuda sig'adi, ha? Sig'adi. Isuzuda sig'adi. Bitta olib borib olsangiz bo'ldi. Agar uyga joylashtirib olsangiz, aqabaqa ko'chirilaveradi. Ana. Ana, kelar. Gap yo'q. 2 minutda yoyib qo'yaganda buni. Buni qarang. Tepasiga. Gap yo'q. 2 minutda razbirim bo'ladi, chachib bo'ladi. 2 minutda. Hozir o'tirib bandan terilgan qo'yxonamiz.
Kantemliligim ancha oson. Hamma shunaqa kuluch kuluch ham bo'ldi yo'q, ha? Kuluch kuluch. Hammasi aka. Tigizib qo'yiladi xolos. Tigizib qo'yiladi men. Tribalas tengasi nechchi bular? Stengasi? Ha, voilà, tribalas. 1.5li. 1.5li. Aka mana. Nasa o'ziga tushar ekan, unaqa keyin shatatsa ham qilmaydi. Xudo xolosa bir-biriga sivyasiga bo'lib, ashi bag'vat bo'ladi. Bitta yuziga sig'ar ekan, qarang. Ashi zo'r. Bitta yuziga joyib ketaveradi. 6 million mida bu? Bu 6 million so'm. 6 million so'm, xudo xolosa. Telefon nomerlarimiz bor, aloqaga chiqishaveradi. Qo'yib qo'yamiz. Bozorlarimiz esa tezlashtirib chiroyli qilib berasiz, xudo xolosa. Rangini farqi yo'q. Rangini farqi yo'q. Beriladi. Ha? Polli, polsiz. Yer qo'yib xonasi. 2 talidan tortib ketaveradi, aga. 2 talidan tortib 6 xonaligacha, 300 tali 1.5 metrdan 6 metrgacha turbada tel beriladi. Turbada tel. Xolosa kontenerdan esa kontenerdan qilib beriladi. Kontenerdan. Ha, turbadan arzon ochadimi, kontenerdanmi? O'sha ham xalq qiziqdi. Qaysidan arzonroq varianti? Eng arzon varianti o'zi kontener ekan. Ha. Hozir ko'pchilik kontenerda o'rniga turbada terdirishyapti. Misol, mana turbani bekorga termaydi. Marg'ilonda o'ziga ya bir 4-ta 5-ta joyiga zakaz qilib olib berdik. Turma nimaga turbadan zakaz berishyapti? Qimmatroq ochadi-yu. Endi baquvatligiga. Baquvatligiga. Kim ana nimalarni ham qo'yib kallasini aqavani vaqini qirmaydi. Uni kontener hali shiladi, kesadi deyishyapti. Turbada undan narsalari yo'q. Ha. Turba yumaloq bo'ladi. Xullas zakazga qaraqa beriladi. Zakazga qaraqa beriladi ekan. Bularni ham akalar bu juda kesolmaydi. Buni ham nimada qaytarib chiqiladi. Balgarakada. O'tkir emas bu, kesmaydi aka bular. Kesilgandan keyin ancha bo'ladi. Nima bo'ladi? Qaytib qoladi, xudo xolasa. Akalar shu mana xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Layti bosib yaqinlar jo'natib qo'yinglar. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha sevimga qildik. Xato nuqsonlari so'zlarimizda, videolarimizda ketib qolgan bo'lsa uzr so'raymiz. Hasanboy akamiz ishlariga Alloh baraka bersin. Like bosib qo'yib boqadigan akalarimizga videomizni tashlab qo'yasizlar. Hasanboy yangiliklar kutib qolamiz aka, xudo xolasa. Xudo xolasa yildan yilga yangilik chiqaraveramiz. Xudo xolasa. Klientlarimiz laklarni mixlab turibsa, biz ham zakazlarni mixlab turamiz. Yashang. Salomat bo'linglar akalar, yaxshi kunda ko'rishguncha, sog' bo'linglar.